Assalomu alaykum azizlar. Mana o'tgan darsimizda biz bu paltochamizni qo'ltiq o'yindisigacha to'qib chiqqandik. Mana hozir o'lchab ko'ramiz. Qo'ltiq o'yindisigacha mana bo'yiga 14 santimetr to'qidim. Mana endi biz ikkala yengini alohida to'qiymiz, orqa va old tomonini alohida to'qishni davom ettiramiz endi. Mana buning uchun men mana petlalarni ajratib oldim. Mana ikkala old qismida 29 tadan petlalar bo'ldi. Ikkala yengida 46 tadan petlalar, orqa tomonidan esa 56 ta petla bo'ldi. Mana ajratib oldim. Endi biz birinchi yenglarini alohida to'qib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana birinchi yengimizgacha biz mana bu old qismining bir tomonini mana bu yergacha to'qib olishimiz kerak bo'ladi hozir. Yana sizlarga aytishni unutibman. Mana bu tugma uchun teshikchalarimizni mana birinchi teshikchani qay tarzda ochishni ko'rsatgandim o'tgan darsda. Mana ikkinchi va keyingi teshikchalarimizni ham xuddi mana shu tarzda ochib ketamiz. Eslaringdan chiqmasin. Mana shu teshikchalarimizni oralig'i 6 santimetrdan bo'ladi. Mana 6 santimetrdan keyin keyingi teshikchamizni ochib ketishimiz kerak bo'ladi mana. O'zlaringda eslaringdan chiqmasin. Mana endi yengini, birinchi yengini birinchi kerakli uzunlikda to'qiymiz. To'qimamizning old tomonidan hozir biz hamma petlalarimizni o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Mana ajratib qo'ygan joyimizgacha to'qib keldik. Endi mana bu ikkita petlamizning bittasini old tomoniga qo'shib to'qib ketamiz. Mana keyingi ikkinchi tomoni esa yeng qismiga to'qib ketiladi. Mana bittasini yengiga qo'shib to'qib ketamiz. Hamma petlalarimizni o'ng petlalar bilan to'qiymiz. To'qimamizning old tomonidan o'ng petlalar bilan, o'rtadagi petlalar, to'qimamizning orqa tomonidan esa ters petlalar bilan to'qiladi. Faqat mana bu boshidagi 7 ta va oxiridagi 7 ta petlamiz old va orqa tomonidan faqat o'ng petlalar bilan to'qiladi. Mana ikkinchi belgimizgacha ham to'qib chiqdik. Mana endi mana bu ikkita petlamizning bittasini yengiga qo'shib to'qib ketamiz. Mana bu ikkinchisi esa paltochamizning orqa qismiga to'qib ketiladi, qo'shib to'qib ketiladi. Endi mana shu yerda endi biz to'qishni davom ettirmaymiz. Qolgan petlalarni qo'shimcha spitsaga olib qo'yamiz. To'qimamizni aylantirib faqat yeng qismi uchun ajratilgan petlalarni to'qishni davom ettiramiz. Ikkala tomondan yana bittadan petla qo'shilgani uchun hozir mana yengida 48 ta petla. Mana shu 48 ta petlalarimizni to'g'ri to'qib ketamiz. O'zimiz uchun kerakli o'lchamda to'qiymiz. Mana to'qimamizning orqa tomonidan faqat ters petlalar bilan, to'qimamizning old tomonidan faqat o'ng petlalar bilan. Mana yengi uchun ajratib olingan 48 ta petlalarni mana ters petlalar bilan to'qidim. Endi mana shu yerda yana to'qimamizni aylantirib yana to'qishni davom ettiramiz. Mana bu to'qimamizning old tomoni hamma petlalar o'ng petlalar bilan to'qiladi. Mana shu tarzda mana shu 48 ta petlalarni to'g'ri to'qishni davom ettiramiz. O'zimiz uchun kerakli o'lchamda uzunlikda to'qiymiz. Hech qaytini qisqartirmasdan
doğru tokat çıkarız. Mana bitti yengini tokup çıktım. Hazır ölçüp görürüz. Mana bu boyun tomonidan ölçeganimizda bo'yiga 33 santimetr to'qib olindi. Sizlar albatta o'zlaringiz o'lchamlaring bo'yicha to'qiysizlar. Mana endi petlalarimizni berkitamiz. İpini uzunroq qirqdim. Bu yengini birlashtirib tikishda bizga bu ipimiz kerak bo'ladi. Mana bitta yengini to'qib tugatdik. Endi ikkinchi yengini to'qiymiz. Mana biz to'qishni mana bu orqa qismida to'xtagandik. Endi mana shu joydan yana to'qishni davom ettiramiz hozir. Mana bu orqa qismi. Orqa qismini to'qib, mana bu ikkinchi yengimizgacha to'qib kelamiz. Birinchi petlamizni ham to'qiymiz. Mana o'ng petlalar bilan to'qiladi. Mana belgilab olgan joyimizgacha to'qib chiqdik. Endi mana bu ikkita petlamizning bittasini orqa qismiga qo'shib to'qib ketamiz. Mana bu ikkinchisini esa yengiga qo'shib to'qiladi. Mana hozir bu ikkinchi yengiga ham yetib keldik. Mana bu yerda ham mana bu ikkita petlamizdan bittasini yengiga qo'shib to'qib ketamiz. Mana yengi uchun ajratib olgan mana shu petlalarimizni endi to'qishni davom ettiramiz. Mana shu yerda to'qimamizni aylantirib bu to'qimamizning orqa tomonidan ters petlalar bilan to'qib olinadi. To'qidik, endi orqa tomonini to'qmaymiz. Mana shu yerda yana to'qimamizni aylantirib mana shu yengi uchun ajratib olingan petlalarimizni to'qiymiz. To'qimamizning old tomonidan faqat o'ng petlalar bilan to'qiladi. Mana bu ikkinchi yengimizni ham bo'yiga 33 santimetr to'qib chiqiladi. Mana ikkinchi yengini ham to'qib chiqdim. İkkala yengi bo'yiga 33 santimetrdan to'qib olindi. Endi old va orqa tomonlarini birgalikda to'qib ketamiz. Endi to'qishni biz mana bu ikkinchi old tomonidan boshlaymiz. Birinchi petlamizni ham to'qib ketamiz. Mana palankasigacha o'ng petlalar bilan to'qidik. Endi mana bu 7 ta petlamiz old tomondan va orqa tomondan faqat o'ng petlalar bilan to'qib ketiladi. Sizlarga oldin ham aytgandim. Endi to'qimamizni aylantiramiz.
Yana mana shu plankasi uchun ajratilgan 7 ta petlamizni to'qmamizning orqa tomonidan o'ng petlalar bilan, o'rtadagi hamma petlalar esa to'qmamizning orqa tomonidan mana ters petlalar bilan to'qiladi. Hozir biz 7 ta petlamizni o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Mana endi o'rtadagi petlalar ters petlalar bilan to'qiladi. Bu to'qimamizning orqa tomoni. Mana old qismining bir tomonini to'qidik. Endi orqa tomonini to'qib ketamiz. Mana o'rtadagi mana yengi, bu yengini to'qib chiqdik. Orqa va old tomonini birlashtirib to'qib ketamiz endi. Mana bu orqa tomoni ham hamma petlalari ters petlalar bilan to'qiladi. Mana ikkinchi yengimizgacha to'qib keldik. Endi bu yengi to'qib olingan. Biz bu orqa qismiga endi mana bu old qismini ham ulab to'qib ketamiz. Oxirida 7 ta petlamiz qolguniga qadar ters petlalar bilan to'qiymiz. Plankasi uchun ajratib olingan 7 ta petlalarimizni 10 petlalar bilan to'qiymiz. 7 ta petla qoldi. Bu petlalarimizni 10 petlalar bilan to'qib chiqamiz. Mana endi mana shu yerda yana to'qimamizni aylantiramiz. Yana boshidagi 7 ta petlalar va oxiridagi 7 ta petlalar plankasi uchun ajratib olgan 7 ta petlalarimizni old va orqa tomonidan faqat 10 petlalar bilan to'qib ketamiz. O'rtadagi mana bu petlalar esa mana old va orqa qismidagi mana bu o'rtadagi petlalarni to'qimamizning old tomonidan faqat 10 petlalar bilan, orqa tomonidan ters petlalar bilan to'qishni davom ettiramiz. Bel qismigacha mana shu tarzda to'g'ri to'qib chiqamiz. To'qidik. O'rtadagi hamma petlalarimiz ham to'qimamizning old tomonidan faqat 10 petlalar bilan to'qiladi. Mana qolgan qatorlar ham to'g'ri to'qilgani uchun sizlarga to'qilishini ko'rsatmayman. Mana birlashtirib old, ikkala old va orqa qismlarini birlashtirib to'g'ri to'qib ketamiz. Yana eslaringdan chiqmasin, mana bu tugma uchun teshikchalarimizni har 6 santimetrdan keyin ochib ketishimiz kerak bo'ladi. Mana yelka qismidan to bel qismigacha bo'yiga 20 santimetr to'qidim. 20 santimetr to'qib olindi. Endi bu qatorimizni hozir mana bu tarzda to'qiymiz. Boshidagi 7 ta petlalarimiz har doimgidek to'g'ri 10 petlalar bilan to'qiladi. Endi hozir 4 ta petla to'qiymiz. 1 2 3 4. Endi mana bu yerda bitta petlamizni, bitta xomaki petla ilib olamiz. Keyin esa 2 ta petlamizdan bitta 10 petla to'qiymiz. Endi yana 3 ta 10 petla. 1 2 3. Yana bitta xomaki petla ilib olamiz. Keyin esa 2 ta petladan bitta petla to'qiymiz. Yana 3 ta 10 petla to'qiladi.
bitta xomaki petla, keyin ikkita petladan bitta o'ng petla. Yana 3ta o'ng petla to'qiymiz. Bitta xomaki petla, ikkita petlamizdan bitta petla to'qib chiqaramiz. 1 2 3 bitta xomaki, ikkita petladan bitta o'ng petla to'qiladi. Endi mana bu qatorimiz oxirida xomaki petla ilib olganimizdan keyin yana ikkita petlamizdan bitta petla to'qiymiz. Keyin esa mana bu yerda 4ta o'ng petla qoldi. Hammasini o'ng petlalar bilan to'qib chiqamiz. Mana bu 7ta petlamiz ham o'ng petlalar bilan to'qiladi. Endi to'qimamizni orqa tomoniga o'kirib boshdagi 7ta petlalarimizni o'ng petlalar bilan to'qiymiz. Qolgan o'rtadagi hamma petlalarimiz har doimgidek yana ters petlalar bilan to'qiladi. Xomaki petlamizni ham ters petla bilan to'qiymiz. Faqat yana mana bu oxirgi 7ta petlamiz o'ng petlalar bilan to'qiladi. Qatorimiz oxirigacha to'qib chiqdik. Endi bu qatorda biz petlalarni ko'paytirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana boshidagi 7ta petlalarimizni har doimgidek 10 petlalar bilan to'qiymiz. To'g'ri to'qiladi. Endi mana bu yerda 2ta 10 petla to'qiladi. Bitta xomaki petla ilib olamiz. Yana 2ta 10, bitta xomaki. Yana 2ta 10 petla to'qiymiz, bitta petlani qo'shib olamiz. 2ta 10 petla to'qiladi, bitta xomaki petla. Bitta 2ta 10 petla, bitta xomaki petla. Mana plankasigacha petlalarni har 2ta petlamizdan keyin bittadan petlalarni qo'shib oldik. Endi bu 7ta petlamiz yana har doimgidek to'g'ri 10 petlalar bilan to'qiladi. Endi to'qimamizni aylantirib olib, yana 7ta petlalarimizni 10 petlalar bilan to'qiymiz. Mana bu 2ta ters petlani to'qiymiz. Endi mana bu xomaki petlamizni biz mana bu old devorchasidan to'qimaymiz. Mana bu orqa devorchasidan to'qib chiqaramiz. Agar old devorchasi tomondan to'qsak, mana bu yerda teshikcha hosil bo'lib qoladi. Shuning uchun biz mana bu orqa devorchasi tomondan bu xomaki petlamizni ters petla bilan to'qiymiz. Shunda teshikcha hosil bo'lmaydi, mana bilinmaydi. Yana bir bor ko'rsataman. Mana bu old devorchasidan emas, mana bu orqa devorchasi tomondan bitta ters petla bilan to'qiymiz. Yana bir bor ko'rsataman yaqinroq, mana orqa devorchasi tomondan spitsamizni kirgizib bitta ters petla bilan to'qiymiz. Mana xomaki petlalarimiz mana bilingani yo'q.
Qatar oxiriga yetib keldik. Yana 7 ta betalarimizni to'g'ri 10 betalar bilan to'qiymiz. Mana endi yana bu qatordan boshlab yana boshidagi plankasi uchun ajratib olgan boshidagi 7 ta betalarimiz ham oxiridagi 7 ta betalarimiz o'ng va orqa tomonidan faqat o'ng betalar bilan to'qiymiz. O'rtadagi hamma petlalarimiz esa to'qimamizning old tomonidan o'ng petlalar bilan, orqa tomonidan ters petlalar bilan. Xuddi oldingi mana bu qatorlarni to'qiganimizdagidek yana to'qishni davom ettiramiz. Mana petlalarimizni qo'shib oldik. Endi etak qismini o'zimiz uchun kerakli o'lchamda, uzunlikda to'qiymiz. Etak qismini bo'yiga 16 santimetr to'qidim. Endi mana bu etak qismini bir necha qator orqa va old tomondan faqat o'ng betlar bilan to'qib chiqamiz. Xuddi mana bu plankasini to'qiganimizdagidek orqa va old tomoni faqat o'ng betlar bilan bir necha qator to'qiladi. Mana hozir bu to'qimamizning orqa tomoni. Orqa tomondan ham faqat o'ng betlar bilan to'qiymiz. Old tomondan ham o'ng betlar bilan bir necha qator to'qiladi. Mana etak qismini old va orqa tomondan faqat o'ng betlar bilan 12 qator to'qib chiqdim. Mana va petlalarni hammasini berkitib oldim. Kanalimizda bitta video chiqarganman. Ikki xil usul bilan petlalarni berkitish. Mana bilmaganlar o'sha videoni ko'rib o'rganib olishlari mumkin. Mana endi etak qismini hammasi bo'lib 19 santimetr bo'yiga to'qib olindi. Tugma uchun esa petlalarim teshiklarimiz soni 5 ta bo'ldi. Mana 5 ta chiqdi. Mana aziz muxlislar, bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Keyingi videoda biz bu paltochamizning kapyushonini to'qiymiz. Xayr, ko'rishguncha.